Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli azizlar, bunachilar, musofirdagi yurtdoshlar, mana navbatdagi haytek fasondagi darvozamiz tayyor bo'ldi. Bu darvozamizni Beshariq tumanining Robqon shaharchasiga olib kelib o'rnatib berdik. Uni razmeri mana bu darvozamiz 320 ga 320 bo'ldi. Skromnisk haytek fasonda bo'ldi. Eshikchasi 1 metrga 220 lik bo'ldi. Obshiy summasi shuni 14 million so'm bo'ldi. 1,100,000 so'm kvadrat metr. Ko'rishingiz mumkin. Materiallarni chat tanishtirib o'tadigan bo'lsak, stokalarimiz 8 ga 8 lik, 2 lik 2 lik stenkada. Tagilari shivillar bo'ldi. Mana bu joylar nerjimka bo'ldi. Telefonda o'zimiz ham ko'rinib ketyapmiz. Mana bunaqa chastvaklar qo'yilib, bunoq bozlari 8 lik, 8 ga 4 lik profilda mana duvonliklargacha qo'yildi. Listlarimiz 1-8 lik listlardan bo'ldi. Ko'rishlaringizni. Eshikchasi ham mana chiroyli chiqdi, xolos. Eshikchasi ham xuddi shunaqa, faqat stoykalari 8 ga 4 lik bo'ladi, yetsiz bo'lgan hisobiga. Zamuklar. Orqalarini ko'rsatib o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Mana orqalaridan ko'rishlaringiz mumkin. Diya holatda, xudo xolasa, bunisi ham. O'rtalari mana sentr zamokda. Mana. Yopildi. Kimga shunday darvozalar qiziq bo'lsa, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilib olasizlar. Mana. Kimga shunday darvozalar qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerlarga Telegramlarimiz bor. Bemalol WhatsApplarimizgacha bor, telefon qilib olasizlar. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.